Avvalambor assalomu alaykum. Shahboz Shorov kanalidan shaddiy muxlislar. Bugun 27 aprel. Hafta kunimizga dushanba. Zarkin go'sht markaziga xudo xolasa shu novvosimizni chiqaryapmiz. Zoqjon aka nechta ko'rdingiz? 280 kilo. 280 kilo Zoqjon akam ko'ryapti. 275 ko'ryapman men Zoqjon aka. Sekin olib chiqaveramizmi? Qani bismillahirrohmanirrohim. Alloh barakasini bersin, xayrli qilsin. Do'stlar, o'tgan safargi novvosimiz 270 kiloga 30 kilo yoqildi. Bunisini xudo xolasa keyingisini olayotganda kilolarni chiqarib beramiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar. Novvosimiz holati. Bular kelganda 1 yil oldin 1 yil 1 oy bo'lib qoldi buni olganiga. 16,5 million oldik xudo xolasa. Mana shu holatga yetib keldik. Faqat layklar bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyada o'zlaring ham kilolarini bitta yozib borasizlar degan umiddamiz. Podpisatsiya bo'lish esdan chiqmasin. Bu video obzorimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkin shaharcha Ittifoq mahallasida. Zarkin go'sht markazi uchun faqat nomer adinglar. Layklar bosib turasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bo'ldi Shahboz be. Bo'ldi. Layklar bosaverasizlar. Zoqjon aka xizmatda.